Kecha bomdodga yaqin g'alati tush ko'ribman. Tushunmadim o'zim ham, tushimda men o'libman. Oldinda bir uzoq yo'l, uzoq yurdim yo'limda. Keyin ikki farishta tutib ketdi qo'limdan. Men bir mashaqqat bilan manzilga yetib bordim. Ne ko'z bilan qarayki, jannat oldida edim. Eshik ortida jannat, biroq eshik qulf edi. Kelib jannat soqchisi, kalting bormi dedi. Qanday kalt so'radim. Namozing bormi dedi. Bunday o'ylab qarasam, namoz menda yo'q edi. Malomat ichida qoldim. Axir benamoz bordim. Benamoz o'tdim, jannatdan quruq qoldim. So'ng azon oldidan birdaniga uyg'ondim. O'zimga kelolmasdan anchagina uyg'ondim. So'ng tishim tabirin chuqur tushunib yetdim. So'ra turib o'rnimdan masjid tomon yo'l oldim.